Hammaga salom jigarlar, sizlar bilan TDM do'stlar akkaunt sotiladi. Bu akkauntni o'zim kuchaytirganman do'stlar. Ancha qotyapti jigarlar. Bu yerda ko'rishinglar mumkin. Ikkinchi sezon Yabudu emotsiyasi bor va ancha mifik emotsiyalar bor. Mana jigarlar ko'ra olinglar. Mifik kiyimlar ko'p. Va boshqalar jigarlar. Akkauntimiz sotiladi. 250 ming so'm. Mana kaskalardan ko'ra olasizlar. Bosh kiyimlar. Mana jigarlar, mashinadan 3 ta adashmasam 3 ta mashinaga kilchati bor. Mana jigarli kilchatlarini ko'rib olishinglar mumkin. Hammasi full jigarlar. Akkauntimizda jigarlar 4 ta kilchat mashina bor. 4 ta kilchat. Уровенimiz 49, уровенimiz 49. Kolleksiyamiz 34 jigarlar. Mana ko'ra olishinglar mumkin. Nikimiz TDM Dossi. 100 solingan jigarlar. Ko'ra olishinglar mumkin. Bu yerda hozir 200 ga qolgan. Bu yerda hozir 10 100 dan oshiq 100 solingan eng ko'pi. Mana Ultimate'ga ham otilgan do'stlar. Agar olaman desanglar do'stlar, olaman desanglar bitta material bor va bitta motor, 3 ta motorcha bor, bitta kristal bor va ikkita kichik material. Popularimizdan oltin populyardan ikkita bor va yog'och materialdan tak yog'och materialdan olmaz materialdan 24 ta bor jigarlar. Va akkauntimiz narxi aytganimdek 250 ming so'm do'stlar. Ultimate emotsiyalari bor do'stlar. Emotsiyalar qaytadan ko'rsatib chiqaman. Mana do'stlar, barcha emotsiyalar mana. Ko'rib olishinglar mumkin. Mana do'stlar. Yana ultimate emotsiyalari bor do'stlar. Ultimate'dan tushgan. Shu do'stlar, akkauntimiz 250 ming so'm sotiladi.